Mana ko'rib turibsizlar. Ustidagi benzin yonib bo'lgandan keyin umuman o'z holatini yo'qotmas ekan. Menimcha endi tunkalarda davr o'tdi. O'zbekistonga yangi mahsulot kirib keldi. Aka tomdan tashlang. Ko'rib turibsizlar, bu Eco kompozitning cherepitsa afzali tomoni 180 gradusgacha deydi, minus 40 gradusda ham bemalol turib bera oladi. Va orqa tomoni ko'rib turibsizlar, alyumin sink. Bu umuman erimaydigan mahsulot, issiqlikni tomingizni ichkari tomoniga ham o'tkazmaydi. Ustki qismi bo'ladigan bo'lsa, naturalni toshdan qilingan, shuning uchun umuman rangi o'chmas ekan, 50 yilga kafolat berishar ekan. Bu mahsulot Belgiyadan kirib kelgan, ya'ni Yevropa mahsuloti. Razmerlari 1.34 ga 42 cm standart bo'ladi. Buni dastavkasi juda ham arzon tushadi, chunki bu mana ko'rib turgan bitta paddon 250 kvadrat ekan. Qo'ymisizlar, juda ham arzon tushadi, xohlagan joylarga dastavka qilib berisha oladi. Issiqqa chidamligini ko'rsatib beramiz, aka yoqib bering. Mana ko'rib turibsizlar. Ustidagi benzin yonib bo'lgandan keyin umuman o'z holatini yo'qotmas ekan. Marhamat, ko'rdinglar. Orqa tomoni ham umuman o'z holatini yo'qotmadi. Azizlar, buni mana shu yerda ko'rib turgan to'rt xil rangidan bor. Assalomu alaykum azizlar, mana ko'rdinglar qanaqangi prochni mahsulotligini. Sizlarga Alisher aka bilan birgalikda ma'lumotlar berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldilaringiz. Biz Farg'onadamizmi hozir? Farg'onani Kirgilisida temir bozorining oldida skeletimiz joylashgan, mana shu manzil shu yer. Aka, men avval bu mahsulotni ko'rmagan edim. Aynan shunaqasini, boshqacharlarini ko'rganman. Bu nima mahsulot endi? Bu nomlanishi kompozit cherepitsa deyiladi. Endi bizi O'zbekiston uchun yangilik bo'lib kirib keldi. Aslida bu o'zi Yevropalarda 50-60 yil oldin chiqqan, sinovlardan o'tgan, masalan, issiq, sovuq mamlakatlarga eksporti bor mahsulot, issiq sovuqqa chidamli. Mana minus 40 gradusdan plus 180 gradusgacha chidab berar ekan. Ya'ni biz O'zbekistonga 100% emas, 1000% to'g'ri keladi yanada, to'g'rimi? Bizni klimatga rosa to'g'ri keladi, chunki biz buni o'tgan yili olib kelib, o'zimiz sinab ko'rib, har xil o'zgarmaydimi ranglari bo'yicha ishlab ko'rganmiz. Haqiqatda buni zavod 50 yil, 60 yil kafolat beryapti. Buni YouTube'larga kirsalaringiz ham bu haqida ma'lumotlar juda ko'p. Shunaqa. Buni endi mana masalan biz mana o'zimiz ham tunikadan qildirganmiz, shifer ishlatganmiz. Rang o'tish masalasi bizda hozir dolzarb masala bo'lib turibdi-da. Boshida qo'ydirilganda, montaj qilinganda chiroyli ko'rinadi, keyin rang o'chadi. Bunda ustki qoplamasi mana bu issiqqa chidamliligi, natural toshligini hisobiga rang o'zgarmaydi. Bu toshni o'zini rangi. Toshni o'zini rangi. Shuning uchun to'rt xil rangi bor xolos aka. To'rt xil. Endi boshqa ranglari ham bor. Endi chunki toshlarning rangi ko'p bo'ladi, shuni zbor qilib, har xil mineral toshlardan qoplama qilgan. Shu biz ayni issiq klimatga chidamli qilgan. Arqalari bunaqa. Rangi o'chmasligi yo'q lekin. Rangi o'chmas, bu arqasi alyumin sink. Alyumin o'zi emas. Alyumin o'zi emas, alyumin sink qoplama listi. Buni afzalligi nimada desiz, afzalliklari masalan zang olmaydi. Mana misol tunika shifrlarga o'xshab turib, yomg'ir yoqqanda umuman shum o'tkazmaydi. Ha, taraq-taraq ustiga. Qarang mana. Ota shumka vazifani bajarib beradi. Shumka vazifani bajarib beradi. Mansard qismlarga juda chiroyli chiqyapti. Afzalli taraflaridan masalan, mana bu tunika issiqda rosa o'tkazadi. Sovuqda ham o'tkazadi. Bunda afzalli 35-40% ga issiq sovuqni ushlash xususiyati bor. Chunki bu temir ambas, alyuminiy sink bo'lganligi hisobiga issiq sovuqni 35-40% ga kamaytirib beradi. Yana afzalligi, keyin ko'p ustakalarimiz telefon qilyapti. Buni montaji mana oddiy bo'ladi. Montaj qismi oddiy. Endi reka 4 ga 5 yo 4 ga 2 masalan, rekasiga qarab turib, mana bu rastayaniyasi hozir 37. 36.5 bo'lib qolishi mumkin. Bu rekaga qarab rekani qalin yupqaligiga qarab ketilaveradi. Oddiy montaj bo'ladi. Montaj haqida ma'lumotlarimiz ham bor. Ustalar misol murojaat qilsa yoki zakazchilar murojaat qiladigan bo'lsa, montaj sohasida ham chiqarganmiz, videolarimiz bor. Aka, hozir mana ustiga chiqib yursa bo'ladimi? Tomga qatib bo'lgandan keyin? Montaj qilib bo'lgandan keyin bemalol yurib, o'zi montaj qilinaveradi.
bunu hiç bir bükülüp yok bir hali üstüde yürüse buladı mı diyen savallar buluyordu. Benim ola yürüp sen ola. Peki şu samerez bilen hatırlattı doğru mu? Ozumuz ha şu adli kalın samerez. Şimdi Avrupalarda köprü almak işletişlerdi. Şimdi bizde mesela şamal kattık bugünlüğün hesabıge samerez bakı vatır av şuydu. Kim bu samerezle körünmeydi yani bana. Montajdan keyin. Zo'r turar ekan, chiroyli. Xullas, dile komfort. Yaxshi narxlarni xohlaganlar uchun mana tavsiya qilamiz. Sizda optimi? Bizda ulgurji narxlarda. Sizdan olib sotishadi ko'pchilik. Bizdan olib ko'pchilik sotyapti. Endi farqi yo'qmi? Qayerdan murojaat qilsa ham O'zbekiston? Qayerdan murojaat qilsa ham mana Qirg'iziston, Tojikistondan mijozlarimiz bor. O'zbekistonda hamma viloyatlariga chiqaryapmiz. Hozir ulgurji narxlarda chiqaryapmiz. Sotuvchilar bilan ham ustalar ham murojaat qilyapti. Ishlanaveradi. Ishlanaveradi. Tirish anaga foyda qiladigan qilib, sizlar ham ya'ni bemalol tirishib o'tkazadigan qilib qo'yib berishadi. Aka buni uzunligi 1.34 ga 42 hammasi standart. Standart 1.34 ga 42 bo'ladi, yarim kvadratdan oshiq bo'ladi. Mana shunaqa azizlar, telefon raqamlarini sizlarga ekranda yozib qoldiramiz. Alisher akaga murojaat qilsanglar, narxini necha pul qilib berasiz biz obunachilarga aka? Sizi obunachilaringiz endi shu ulgurji narxlarda sizlarni nomlaringizdan chiqsa 10 dollar qilib beramiz. Ko'proq olsa undan ham ozmoz kami bormi axir? Kelishadigan joyimiz bor. Kelishasizlar xullas, aloqaga chiqsanglar. Mana shunaqa telefon raqamlari ekranda bog'lanishingiz mumkin.